Bozorni birinchi bozorni bo'lib, bu yon tarafi dehqon bozorini o'zidan o'tdik endi. Ikki kanalni albatta obuna bo'lib qo'yishni esingizdan chiqarmanglar. Qovun. Gasir chason bo'ldi gasir. Kilo 10 dayı. 3 kilo 10 ey. Ava. Savdosi bo'lsin. 3 kilo 10 mingdan gashirli. Kul bozor. Birinchi bozorda yana narx-navolarni bizning kanalda ko'rsangizlar bo'ladi. Birinchi bozorda. Bugun bozor kun bo'lgani odam ko'p yana. 12 ay kanalına abone olup qo'yishlarni so'rab qolaman. Xudo xohlasa like'larni bosib beramiz. Bir yuzdan chiqib turibdi. Assalomu alaykum. Aleyküm yaxshi o'tsanmi saltan. Arzonlardan bir yuzlar. Yaxshimisiz? Arzonlayotir, arzonlayotir. Nechadan bular ag'a? Bular doğrusu aytsam 8 ming so'mdan beramiz. 8 ming so'mdan ey. Bulaning? Bular 8,5 ku. Bulaning? Bular ham 8,5, shuni 8, 8,5, 7,5. Nukusmi bular? Ava Nukus ava. Hammasi nukus. Ava hammasi 7,5, 8 shunday. Kilo. Bahalar qaytdi. Aylanganlar ham 10 ming so'm. Aylanganingiz bormi? Ava bir 11 ming so'm. 11 ming so'm ey. Ya. Ondan ham beraveramiz, yaxshi aylangan. Rangi zo'r ekan. Savdosi bo'lsin. Birinchi bozordagi narx-navolar, xudo xohlasa kanalimizda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lish knopkalarini bosib qo'yishlaringizni so'rab qolaman. Erik necha so'mdan aka, ag'a erik? 15 so'm. 15 ming so'mdan yana. Молодец. Lazer alangalar bormi? Lazer yarıma kaldı 5 ming so'm. Lazer yarma 5 ming so'mdan. Nukuslar nechadan ag'a? Nukus 8 ming so'm. 8 ming so'mdan. Savdosi bo'lsin. Qaytiladi. Rahmat, savdosi bo'lsin. Assalomu alaykum. Jigarrun bormi, jigarrun? Baba, Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Aslan ishlar. Rahmat, vallahi Arman. Nechadan berdingiz? 10 ming so'm, 20 10 ming so'mdan. Bir ikki geldim yo'q edingiz. Bu qarovun Bu qarovun. 6 mingdan ya. 6 mingdan. Bu ne? Bir uchni uni. Bir uchni uni, bu nechik narsa endi bu? Bu ya taza chiqqan operatsion bolalar bormi? Ha. Shular beriladi alamarada. Aha. Keyin kosmetika bor, kosmetika. Ha. Ayollar tutdimi? Yuzni tirishkin keltiradida. Yo'q ey. He. Shu bir uchni, nani bir uchni uni. Bir uchni uni. Necha so'm bu? 10 ming so'm. 10 ming so'mdan yana. Bir uchni uni bor ekan bizning bozorda. Kosmetika yaxshi. KFC uchun un. Keyin bu Makka uni. Makka uni KFC uchun yana. 800 grammdan pechenye bo'ladi. Moshlayman 16 mingdan. 16 mingdan moslar. Lovyaning? Boyalar 18. Lovyalar 18 dan. Qaytib beramiz moshni. Kelaverasiz og'am yana. Og'a savdosi bo'lsin. Ishlangiz omad. Zo'ran ishlar, birinchidan ish oldi. Assalomu alaykum. Arzonladimi? 8,5 bo'libdi. Zo'r. 8,5 dan, ha? Xolta 8dan berilibdi. Kilo 8,5. Alangalar bor, alangalar 10 ming so'm bo'lib turibdi. Yaxshisi Elanga 10 ming so'm ha? Bular no'kisini. 8dan xolta berilibdi. 8 dan xaltaga Alangalar 10 ming so'm berilibdi. bo'lib turibdi. Ko'rdingizlar bu birinchi diniq. Tiniqlar. Nukusda 8 9 bo'lib turibdi. 7dan 9ga deb turibdi. Lazerlar 13 ming so'm bo'lib turibdi. Dastlabki ish ko'p turibdi. Dastlabki 4 yil bo'yicha bor. Hamma vaqtida. Hamma vaqt. Telefon nomer? 91 bilan 273 42 42. Savdosi 100 kilodan bo'lsin. ziyod olsalar, 100 kilodan ziyod olsa olib borib beramiz. gap yo'q. Hava, yerlik kalam bor Bo'ston tarafda. Yaqin shu birinchining davomi shuni. Bundan boshqacha ko'rinib turibdi, bu nechik bu? Qo'shiray ekan lekin. Savdosi bo'lsin. Bugun bozorda odam ko'p. 12 ay kanalini albatta obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmang. Aka, assalomu alaykum. Harman. Birinchilarni ko'paytirib berishga bu. Avo. Nukusdan Bu Nukus. Yine 8 mingdan. 8 mingdan. Bugun bozor kuni yine 19 Taza kuni. shali. Bu 5 mingdan. Lazerni yormasi deymi? Yarmasi. Bu nima degan narsa? Bu elanga tazasi. Bu lazer ham o'xshab ketadi. Bu bayang dum-duniq-ku bu. 9dan. 9 mingdan. Bu Nukuslar. Nukuslar 9 mingdan. 9 mingdan Nukuslar yine. Yine. Ko'rib turibmizsa. Acayip. Yine. Taza shali. Toza eng Bunlar hammasi. o'nliqlari. Nukus. O'nliqlari ava. Hammasi Nukus. Hammasi Nukus. Yine. Yine. Bu elanga. Og'a mana kelaverasiz seni. Kunda narxlar. Savdosi bo'lsin. Bozor. Sog' ekan. Assalomu alaykum. 2 mesiyada sotib boshladingizmi endi? Sezon ay nechadan beramiz og'a? Ko'proq olsalar. Ko'proq og'ana ine 9,5 da. Do'konchilar ham sotib beramiz. Telefon nomeri aytasiz hozir. Yo'q, telefon sotmas. Shart emas, 8,5 beramiz og'a. 8,5 gaz gap ko'rsalar bo'ladi ishida. Og'a kelaverasiz. 9dan 9,5 sotib turibmiz ine. Shuni yine 8,5 berasiz. Ine. Buni ne? Assalomu alaykum. 8,5 beramiz. Assalomu alaykum. Dehqon bu. Salom alaykum. Dehqon nechadan berib o'tiribsiz birinchingizni? Birinchicha birinchi. 9 so'mdan berib o'tiribman alanga. 9 so'mdan alanga. Dehqonman. O'zingiz chiqartirib kelatirsiz alanga. Ova. 9 mingdan. Ajoyib birinchi. Nerni birinchi bu ota? Do'stlikni birinchi. Do'stlikni birinchi yine. Ota savdosi bo'lsin. Ishlaringiz omad. Yine. Alanga 10 so'mdan yaxshi keldi. Yine. Ağa savdosi bo'lsin. 2 ming so'mdan yine. Lazer necha so'm? Lazer. Hozir 12dan beramiz. yine. Lazer 12 ming so'm. Buni Toshkentda ele eshitib qolmay bu bahangiz, ey. Ey, qo'rqib ketadi bu yoqda ele. Ne shunday? Ha, hali 20 ming so'mdan qaytma anaqa u yoqda. Yine 12 ming so'm lazer. Ha, kelib hep kitinglar 4 yildan, bor. Savdosi bo'lsin, ag'a. Assalomu alaykum. Baliq lazat turibdi bolalar ko'rib. Nechadan ag'a? Sazanlar, biri sazanlar. 50. 50. May boshlaning. 35. 35dan bugun 19 числа kuni. Baliq bozorda baliq ko'p-ku. Tamam, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Baliq bozorda bugun baliq ko'p-ku. Baliq ko'p aka. İnan bular yine 16 ming so'm aka. 16 ming so'm yine. 16 ming so'm. Bu ham sazanlarimiz bor, ko'l sazanlar yine taza свежий balık bular yine. Bular 20 ming so'mdan bular. 20 ming so'mdan. 20 ming so'mdan. Uçanlarımız var bular. Vay 55 ming so'm. Sazanlarımız var yine 50 ming so'mdan aka. Sazanlar var içinde. Inab, necha so'm bu inab? Necha kilo keladi bu? Bu 7 kilo, bu 4-5 kilo gap qoladi aka, bu 70 ming so'm edi. 70 ming so'm. 65 ming so'm yine. Bergi necha kilo keladi inab bu? Bu mu? Bu 55 ming so'mdan aka yine. 6 kilo keladimi bu? 6 kilodan o'tadi. Yine 6 kilolik baliq. Ilk tamamında bugun. Yine acayip balık. 55 ming so'm. Vay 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 vay. Olaverasiz. Ağa bugun ish yotib turibdi. Savdo zo'rmi? Turibdi. Kelaversinlarmi? Avvalambor musofir yurib turgan aka ukalarimiz ishlarini omad, sog'lik, salomatlik tilaymiz. Dolib toshib kelsinlar, hech qaysi kasal bo'lmasinlar. Uyda ko'rib o'tirgan odamlar ham baliq bozoriga kelsa baliq yer bo'lib yotibdi. Bir Instagram shimishgan pulimdan bo'lib turibdi, 16 ming so'mdan olib ketaveradilar. Sazanlarimiz 20 ming so'mdan, Beramur degan baliqlar 55 ming so'mdan, sazanlar bor 50 ming so'mdan. Ana uning ichiga deri sazanlar bor 50 ming so'mdan, medaraklar 40 ming so'mdan. Yine. Bostirib beramiz. Bozorda bugun savdo zo'r. Zo'r. Yaqinlar. Balık ko'p keldi. Bahası ham arzonladi. Kelaversinlar. Uyda o'tirmasinlar. Bir like bosib turib tezlashsinlar. Tezroq baliq yesinlar-ku. Kelinglar yine. Tezroq kelinglar. To'ychilar yana oq baliqdan ko'p. Ağa baliq necha so'mdan? Yo, imoni ko'ring pastda. Jasur necha so'mdan? 15. 15. 15 ming so'm baliq bor. Yo'q, kitaman desalar 13 ming so'm. 13 ming so'm. Ava. Buni ham qo'shib beraman, 13 dan beraman. Ey, Yasha qirol. Ey, bu jo'shib tashladingiz-ku. Jo'shdim bugun. Ikki danasi, ey. Ava. Ikki danasi. Hey, gap yo'q. 10 kilo odam buni ham qo'shib beraman yana. Yine. Ikki danasi bor. Gap yo'q ana. Bugungi kunda. Hozir chiqaraman videoni. Hozir chiqasinlar. Gap yo'q, Ben ana savdosi qo'shib bo'lsin. beraman yana. Ilon baliq Kilo ushlab beraman. Kilo. Shuncha emas, ava. Aha. Shu 13 kundan ketadi. Bo'ldi, 13 ming so'mdan Ava, ketadi. Ketadi shu. Ilon baliqlar nechadan? Ilon baliqlar 50 dan u. Sen satmaysan. Bular 50 dan. 50 ming so'm bular yani. Bular Deydi. Ilon Evet, baliq. tuttu. Baliqlarni ko'ring buni 2,5-3 kilo. Bahası 25. 25. Beriladi. Onu sattıran 25 beriladi. Buna bak, bak o edep gideceğim bunu. Kılçıkam yok, mayam yok. Gel, 50 gel. ming so'm. Bosaveradigan yeri. Bugun gol urasanmi? Ha? Osmon birini urding ha? Молодец. Hey, Hasan vardı mı? Ö, sen akşam var. Ha. Bu nechadan ekan? Salom alaykum. 25 dan. So'ydirib beradi ekanlar. Ulan görmez. Savdosi bo'lsin. Jonini ko'ring. Nechadan ekan bular ag'a? Salom alaykum. Bular 20 mingdan. Baba 20 ming so'm, ushoqani 20 ming so'm. Bular ne? Usha yana 20 ming so'm. Usha. Yo'q, bu yan uni aytdingni aytib turibdi. Bu nechadan? 48 dan yana sazallar. Savdosi bo'lsin. Bugungi Chissodagi, xudo xolasa 19 iyundagi baliq bozorida yana narx-navolar. Endi bu yondagi optim xotirlar o'tamiz. Xudo xolasa pomidor, bodring, olma, uzumlarning narxlari bilan tanishtirib o'tamiz sizlarni. Endi yana olmalar tushibdi. Olmalar nechadan ekan? Assalomu alaykum. Alma 10 ming so'm bo'ldi. 10 ming so'm, eng? Yashikka 9 ming bo'ldi. Yana yashikka 9 ming. Savdosi bo'lsin. Berga olmalar yana. Olma, uzumlar. Mashin tushibdi lekin bozorga. Kanalimizda yangi bo'lsangiz albatta obuna bo'lish knopkalarini bosib qo'yishlaringizni so'rab qolaman. Shaydalar bormi ekan bu zamon? Piyozcha bo'ldi ag'a, assalomu alaykum. 2000 so'm qizil piyoz. 2000 so'm. Xaltaga. Xaltaga. Karchikaning? Kechga 4,5. Men bular 5000 so'm yani. Bular 5000 so'm. Kechga. Iri-iri karchikalar. Menga narx-navolar. Sho'dayin ag'am, kelaverasiz. Savdosi bo'lsin. Karchikani ko'rdik. Endi bu yerdan olomon to'planib turibdi, arzon berib turibmikanlar ya. Aytishavering. Olma o'tib ketibmisiz? Assalomu alaykum. Olmachadan bo'ldi. Yaxshi bo'lsin. 10 so'mdan yine. Yine. Karchika piyozlar qani? Karshi ertaga. Yerdan yangina olma. Yerdan Kelib keladi. olaverasiz. Tayra. Karchikachadan bo'ldi. Kechga 4800 so'm xaltaga. Assalomu alaykum. 4800 so'm. Bumi? Bergini yo bir xilmi? Biz bir xil kechga bor. Bir xil karchika 4800 dan. Piyoz neng? Qizil piyoz 2000. Qani bu yandan, yang bu yana. Qizil piyoz 2000. Oq piyozcha ne? Oq piyoz 3600 so'm. Assalomu alaykum ag'a. Bu yandan bor ana. Ana. Savdosi bo'lsin. Bugun bozorda bozor bo'lgan odam ko'p. Hamma bir sotib olib yotdilar. Karamchadan ekan. Bu yandan piyozlar bor yana. Assalomu alaykum. Siz hamma narsani qo'yib, xud kabi sotmoqqa o'tib ketdingiz o'xshaydi, ang. Yulduz opa. Nechadan berib tursiz bularni? Bular o'pdimi 2,5, eng? Bularmi? Bergi eng chetdagi katta kattalaring. Mazasini chekan buni. Yeb ko'ringmi yine. Kadim oldini bosadigan yer ekan yine. Yulduz opamdan kelib olaverasiz. Tarvuzlarchi 2000 3000 oz qopdi, ang. Savdosi bo'lsin. Lekin kadilar mazalisi shura kelib olaverasiz. Ay opa, assalomu alaykum. Tarvuz qovunlarchidan bo'ldi. 2, 3, Bular inshulatchidan. 3'ten. 3dan. Tarvuzlarning. Aramızda bulan üçlük, arada 2,5. Ikkilik. Sariq qovunchidan. Sarı 2,5. Sariq qovun 2,5dan. Yine. Keremni bosibdilar lekin fond etib mana. Yo'q. Jo'ra Keremchadan bo'ldi. Assalomu alaykum. Eng ko'p kerem bor yerda geldim yine hozir bozorda. 3000 so'm. Piyoz ne? Piyozlar 3300. Piyozlar 3300. 3000 ekan bor eng. Savdosi bo'lsin. Bilmadim yana xaltalab sotib turibdilar ekan keremni. Menimcha buni olib kelgan bo'lsalar kerak. Xurmo. Xurmochadan bo'ldi ekan. Assalomu alaykum. Ular 6000. 6000 so'm. Altaga 5 beramiz. Xaltaga 5. Anorlaring. Anorlar 9000, xaltaga 8, xaltaga 5 beriladi dedi. Xurmoni bu sutdan beriladi. Limona qaranglar, bu boshqacha limon ekan bu. Limon. Nechadan bu aka? Limon 25000. 25 dan. Savdosi bo'lsin. Karam ham sizdanmi? Karamchadan. Tamam bizdan. 2,5 karam. Xaltaga. 2,5 mingdan xalta. Savdosi bo'lsin. Balchadan. Yine. Yine. Nereden sana? Bey. Sarı değil mi? Ben Şorahan'dan mı? Hemen. Hemen. Nechadan bu ağa? 80 so'm. 80 so'm ey. Ya yine shunda buni 40 so'mga berasizmi? Yarim kilomi bu? 40 ming bo'ladi. Uyda o'zingiz yetishtirasiz. Telefon nomeri ham ayting aka. 93'te. 93'lik. 708 48 61. 93likdan 708 48 61. 61 telefon etaverasiz bol kerak bo'lsa yana. Gap yo'q, savdosi bo'lsin. Piyozlarchadan ag'a? 2000 dan ey. Oqlar 3200. Oqlar 3200, bular 2dan. Savdosi bo'lsin. Bugun bozor kunligi bilinib turibdi bozorda. Banan 20 ming so'm. Olma uzumlar bor. Bodringlar necha so'mdan ekan? Assalomu alaykum. 10 ming so'mdan. Pomidorlar ne? 8 ming so'mdan. Ish pomidor necha so'mdan ekan? Pomidor 16 ming so'm. 16 ming so'm. Bergi ko'k pomidorlar nechadan? 4 ming so'm yetdi. 4 ming so'm yashikka. Uzumlaringizdan uzumlaringiz. 5 ming so'm. 8 ming. 5 ming so'mdan uzumlar. Bular 8 ming so'm. Mana tushirib bering, bering, bering. Qo'sroyni bu yoqda olib qo'yibsiz ekan, ha? Qo'shiroy emas, qo'shiroy. Hammasi qo'sroy lekin olmalar nechadan? 10 ming so'm. Og'a harmon. Behizor osh bo'lsin. Behizor noshvotim bu. Noshvoting. Behiga chotishib ketadi ekan. Bu yoqda meva chevalarga qaranglar. Olma uzumlar. Shu narsalar yana to'y uchun nov kerak bo'lsa topiladi ekan bu yerda. Kelib olaverasiz. Chisokcha berdingiz? 26. Ajji burchlaring? 10 dan. Yine. Aytib turibdi. To'ya kerak narsalar shu yerda bor ekan deyman. Yine. Olma uzumlar navolar bizning kanalda. Burchlar iyi ekan lekin. Bugun bozorligi haqiqiy bilinib turibdi. Bozorda yana odam ko'p.